Ahmedovlar sulolasiga tashrif buyurgan hurmatli otalarimiz, onalarimiz, qavm qarindoshlarimiz, tumanimizning aziz insonlari, Yakkasaroy to'yxonasiga, Ahmedovlar oilasiga xush kelibsiz. Barchangizga to'ylar muborak bo'lsin. Bugun tumanimizdagi eng saxovatpesha, ziyoli insonlarning biri Mahmud akamiz hamda namuna onajonlarimizni xonadonida ajoyib kun tantana, mana shu tantana sabab to'yxonamizga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimizga xush kelibsiz. Barchangizga to'ylar muborak bo'lsin. Sanoqli daqiqalardan keyin kelin qizimiz to'yxonamizga tashrif buyuradilar. Barcha ota-onalarimizni ko'z o'ngimizda, elimizda, yurtimizda udum an'ana tusiga kirgan kelin salom marosimlarini boshlaymiz. Hozir esa barcha mehmonlarimizga yaxshi kayfiyat, yoqimli ishtaha tilaymiz. Dasturxonimizdagi noz va ne'matlar barcha mehmonlarimizga muntazir. Navbatni esa dil tortar ajoyib tarona-yu navolarga beramiz. Yana bir karra to'ylar muborak bo'lsin. Yakar yakışlar, yitti bakışlar. Yağdın yakar yakışlar, yitti bakışlar. Kuşlar canım canım, aytın zorlu kuşlar. Kuşlar canım canım, aytın zorlu kuşlar. Çeksiz, bağımsız, canlımsız, sağmısız. Çeksiz, bağımsız, canlımsız, sağmısız. Bay bay açılıpsız kudum bir vakti çalmısız. Bay bay açılıpsız kudum, yılmısız, reyhanlısız.
Gözünüzde ağrıyamazsız Bizi taşıp yanıyamazsız Kalan başkında anıyamazsız Adam mısın birbirine ile To'yxonamizga kelgan mehmonlarimizdan iltimos qilamiz 701 nomerli Cobalt'ni sal chetroqqa olishingizni so'rayapti. 701 degan Cobalt egasi.
qavm qarindoshlarimizga to'yxonamizga xush kelibsiz. Yuqorida aytganimizdek, bugun elimizda, yurtimizda udum an'anasiga kirgan kelin salom marosimlarini barchamiz, ota-onalarimiz, yosh ulug', momo, onajonlarimizni ko'z o'ngida amalga oshiramiz. Shunday ekan iltimos qilgan bo'lardik, agar kelin qizimiz to'yxonamizga tashrif buyurgan bo'lsalar, xonadonni yoshi ulug' onalari kelin qizimizni yangalarimiz bilan birgalikda to'yxonamizni markaziga, Badiiy maydon markaziga taklif qilasiz. Barchangizga to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, kelin qizimizni kelin qizimiz to'g'ri turibdimi? Yangalarimizni bir tekshirib qo'ysanglar bo'ladi. Bormi hoji momolarimiz? Momo juda u tarafga qarasa, erkaklarga orqa o'girib qolmaydimi? Shularni ham inobatga olasizlar-da. Bo'ladimi biroz kiyara qarab tursa? Aha, bo'ldi. Qibliga qarab tursin. Bo'ldi. Yosh ulug'larimiz nima desa shu. Yosh ulug'larimiz, hoji ota, hoji momolarimiz ruxsat bersa, biz kelin salom marosimini boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Avval eslab Xudoni yod etaylik yor, eski olib ruhlarini shod etaylik yor. Payg'ambarning bir qizini Ali olgan yor, payg'ambarning qizini baxtini bersin yor. Sulaymonning o'g'lini taxtini bersin yor deya siz aziz mehmonlarimizni kelin salom tinglashga taklif qilamiz. Salomimizni avvalida marhum otalarimiz, onalarga atalgan kelin salomlarimizni boshlaymiz. Demak, marhumlarimizga atalgan kelin salomlarimizni boshlayapmiz. Diqqat qilasiz. Hamma odamda farzandi, qon qarindosh momo havo dilbandi. Oila muqaddas, nikoh payvandi, mana shu el yurtgan o'tgan jamiki mu'min musulmonlar. Katta otamiz, amajon otangiz, Turg'anjon momolaringizga, marhum Asqar jezdangiz, Bibi Sora xolalaringizga, marhum Ismoil jezdangiz, Sharifa xolalaringiz ruhlarini shod aylab ta'zim qilib qalbimizda mudom o'tganlar yodi, ota bobolarimiz, avlod ajdodi, bugun to'yda eslab o'ting barcha zuryodi. Marhum Madamin otangiz, marhuma Qanora chechalarimizga, marhuma Sharifa ammangiz, Sa'dulla jezdalarimiz, Safargul ammajonlarimiz ruhlarini shod aylab ta'zim qilib marhum Madamin otamiz, Qanora chechalarimiz, ammajonlarimiz, jezdalarimiz ruhlari shod, oxiratlari obod bo'lsin. Ko'z yumdilar qoldi og'ayni ko'zda to'kib yoshini, qadrdonim deya urdi qaro yerga boshini. Sizsiz yemas edi barcha nonin topgan oshini. Marhum
Asamuddin Xo'ja otangiz, Amatboy bobolarimizga, Aqljon momongiz, Farhod Baxtiyor O'razbeka akalarimizga, Qayinjon chechangiz, Abdurahim akalaringizga, Farhod jezdangiz, Ruslan akangiz, Sa'dulla jezdalaringizga, O'tkiribek bo'langiz, Ruslan bolalaringiz ruhlarini shod aylab, ta'zim qilib kelib, marhum otalarimiz, onalarimiz ruhlari shod, oxiratlari obod bo'lsin. Endi ularning o'zlari isqol qilasizlar. Bu kunlarni ko'plar armon etiblar. Baxti borlar shunday kunga yetiblar. Bu yurtlardan ko'p yaxshilar o'tibdir. Marhum Fayzulla akamiz, Imomiddin doylarimizga, qaynodoylarimiz, qo'shni aka-opalarimiz, Sabir akangiz, Turduboy akangiz, Damash onajonlarimiz ruhlarini shod aylab, ta'zim qilib kelin. Marhum otalarimiz, onalarimizga talgan kelin salomlarimiz shu bilan o'z yakuniga yetdi. Ana endi jamiki qavmi qarindosh, qaynota, qaynonamizga talgan kelin salomlarimizni boshlaymiz. Hurmatli qavmi qarindosh, diqqat qilasiz, sizlarga talgan kelin salomlarimizni boshlayapmiz. Besh uzra qancha alla kuylagan farzandlarning, elning baxtini o'ylagan, so'zlariga qandu asal qo'shib so'zlagan yoshi ulug' katta abamiz Karima momolarimizga, katta bobomiz Quvondiq bobomiz Ajarxon momolarimizga, qudag'aylarimiz Qurbonboy qudag'ay bobomiz Gulnora qudag'ay momolarimizga, Nazira qudag'ay momongiz Davlat opalarimizga, Ismoil quda bobomiz Salima qudag'ay momolarimizga, davlat opalarimizga ham ta'zim bilan bergin bir salom. Ey salomat bo'lamiz, yosh ulug'larimizga to'ylar muborak bo'lsin. Karima onajonimiz, Hoji onamizga, Quvondiq bobomiz Ajarxon momolarimizga nevara kelinlari muborak bo'lsin. Ilohim ushbu to'yni xayrli qilsin deymiz. Ana endi qaynotamizga talgan kelin salomlarimizni boshlayapmiz. Farzand to'yi quvvat qo'shib quvvatga, ot choptirib to'y boshlabdi yaratga. Aqtiq chovliq ko'rib yetsin murodiga. Bugundan e'tiboran o'z otamiz bo'layotgan mardi maydon qaynotangiz Mahmud otajonimizga ta'zim bilan bergin bir salom. Mahmud otamizga kelinlari, qiz farzandlari muborak bo'lsin. O'zlari bormilar? Qaynotangiz mard kishilar hurmatda bo'l. Yo'li ochiq, o'zi ochiq himmatda bo'l. Ota rozi, Xudo rozi xizmatda bo'l. Bugundan e'tiboran qaynotamiz bo'layotgan Mahmudjon qaynotamizga yana bir bora juftdan bergin bir salom. Qaynotamizga kelinlari, qizlari muborak bo'lsin. Ana endi qaynonamizga talgan kelin salomlarimizni boshlayapmiz. Qalbing mudom baxtga to'lsin, g'am ko'rmay, yuzing ko'zing kulib yursin, nam ko'rmay. Siylagaysan kelin o'z onangdan kam ko'rmay. Bugundan e'tiboran o'z onangizdek bo'layotgan qaynonamiz, namuna onajonimizga ta'zim bilan bergin bir salom. Namuna onajonimiz Mahmud akalarimizga qiz farzandlari, kelinlari muborak bo'lsin. Katta rahmat. Salomat bo'lasiz. Xursandchilik bilan o'tgan to'yingiz o'zingizga o'xshasin, o'g'il qizingiz ularni ham xursand qilay desangiz, Mahmud akamiz, namuna onajonimizni Qozog'istondan kelgan O'rindiq otajonlariga ta'zim bilan bergin bir salom. Salomat bo'lasiz. O'rindiq otalariga nevara kelinlar muborak bo'lsin. Salomat bo'linglar. Hurmat ayla martaba aytgan so'zi bo'l, begona emas, enang bo'ldi o'zi bo'l. Bir umrlik kishining farzandi qizi bo'l. Bugundan e'tiboran onamiz bo'layotgan namuna qaynonamizga yana bir bora juftdan bergin bir salom. Salomat bo'lasiz. Kelinimizni ta'zimlarini qabul qilasiz.
Ana endi Murunduq ota, Murunduq enalarga targan kelin salomlarimizni aytamiz. Maqtasam so'zimga ishongin kelin, zo'r otali bo'lding, ishongin kelin, farzandisan, farzandiday bo'l kelin. Bugundan e'tiboran tutungan otangiz bo'layotgan Davlatboy Murunduq otamizga ta'zim bilan bergin bir salom. Davlatboy Murunduq otalarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Qo'shaloq o'g'il, qiz farzandlar muborak bo'lsin. Sizlarni ham yaxshi kunlarga, to'ylarga yetkazsin ilohim. Qirmish pishirib to'yga bugun Murunduq enang tashrif buyurgan. Bugun to'yda qara, eng chiroyli kiyingan Murunduq enajonimiz Fatima Murunduq eramizga yana bir bora juftdan bergan bir salom. Salomat bo'lasiz. Davlat otamiz Fatima onalarimizga qo'shaloq o'g'il qiz farzandlari muborak bo'lsin. Qizim, bu tarafda turasizmi, bu tarafda turasizmi? Ey salomat bo'ling, katta rahmat. Kim quvonmas bunday to'yni ko'rganda, bir ukasi ikkov bo'lib turganda, quvonar kelini egila ta'zim bilib salom qilganda, aka jizdalaringiz, ammajonlaringiz, Sobir akangiz Zulfiya opalarimizga, Maqsad akangiz Poshsha opalarimizga, Sodiq akangiz, Ro'za opangiz Ra'no opalarimizga, Muxtor akangiz Guljon opamiz Fatima opalarimizga, Davron akangiz Barno chechalarimizga, Klara, Yerginay, Ayman ammajonlarimiz, opajonlarimizga ta'zim bilan bergin bir salom. Aka jestalari, ammalariga to'ylar muborak bo'lsin, ko'zlaringiz aylanib. Tilaklaring peshonangda oy bo'lsin, qadding alif qalam qoshing yoy bo'lsin, tushgan xonadoning mana shu xonadon o'g'il qizga boy bo'lsin. Aka chechalaringiz, Rustam akangiz Sabura chechalarimizga, Bahrom akangiz Rahima opalarimizga, Yunusboy akangiz Nargiza opalarimizga, Ikrom, Muborak, Abidjon, Aysulu xonlarga, Maqsudjon, Aysulu, Ilhom, Gulshod xonlarga, Ilhom akangiz Nazokat opalarimizga, O'tkirboy akangiz Hurliman opalarimizga, O'ktam, Subayda, Mavlon, Tursunoylarga, Ali akangiz Gulayim opalarimizga, Sunnatulla akangiz Umida opalarimizga, Bobur, Muborak, Muhit, Firuza, Muhammaddin, Nilufar xonlarga, Bekzod, Adilbek, Ro'za, Ulug'bek, Matluba xonlarga, Atabek akangiz Rahima opalarimizga ham ta'zim bilan bergin bir salom. Salomat bo'lasiz, aka, opalari salomlarini qabul qilasiz. Xolalarga atalgan kelin salomlarimizni boshlayapmiz. Xolalajonlar, diqqat e'tiborli bo'lasiz. Xolanglar ham xolis niyat etganlar, qismatlarini haddan ziyod etganlar. Ko'ngildagidek mana shunday to'yni bunyod etganlar. Xola jezdalarimiz, doilarimiz, Salima xolamiz, Madamin doilarimizga, Abdulla akamiz O'razbeka opalarimizga, Nurullo jezdangiz Gulbahor xolalarimizga, Jumyoz akangiz Zubayda opalarimizga, Halima, Zuhro, Notira, Amina xolajonlarimizga ham ta'zim bilan bergin bir salom. Xolajonlarga to'ylar muborak bo'lsin. Doilarga ham mana shunday to'ylar muborak bo'lsin. Opanglarni o'z jigaringday. Ro'za opamiz, Klara chechamiz, Ayman opamiz. Salomat bo'lasiz. Erginay opalarimiz, ular ham borlar, Erginay opalarimiz. Bo'ldi, salomat bo'linglar ilohim. Sizlarni ham yaxshi kunlarga, to'ylarga yetkazsin. Opanglarni siyla kelin, hurmat et, xushxon bo'l, dasturxon yoz, izzat et. Mehmon bo'lib kelsa, izzat ikrom bilan xizmat et. Aka opalaringiz, Komiljon akangiz Tojixon opalarimizga, Baxtiyor akangiz Gulnora opalarimizga, Nargiza opalarimiz, Bahodir akangiz Mavlud opalarimizga, Jalol akangiz Muqaddas opalarimizga, Dalil akamiz Matluba opamiz Maryam opalarimizga, Shokir akangiz Nodira opalarimizga, Oybek, Maqsuda, Mahmud, Layla xonlarga, Jasurbek, Bonu, Islom, Guli xonlarga,
Ahmad Yulduz Ravshan Zabura xonlarga, Atabek Maftuna, Amina Bibijon Sherzod hamda Xadija xonlarga ham ta'zim bilan bergin bir salom. Aka opalarga to'ylar muborak bo'lsin. Ana endi doyilari diqqat qiladi, doylarga talgan kelin salomlarimizni boshlayapmiz. Doylarni hech ketmasin darmoni, bugun ulashibdi dilda tutgan armoni. Sen kelib doylarimizni ichida eng pahlavonlari, doyi xolalarimiz, Tursunboy Jezdangiz, Mavlon doylarimiz, Ayinjon opalarimizga, Gavhar opamiz, Rustam akamiz, Dilora opalarimizga, Mahmud akamiz, Jumagul opalarimizga, Murod aka doyimiz, Guliston chechalarimizga, Mahmud doyimiz, Zaynab chechalaringizga, Mavlon doyingiz, Tamara chechalarimizga, Ahmad doyingiz, Ma'mura chechalarimizga, Ilhom doyingiz, Tursunoy chechalarimizga, Shavkat doyimiz, Sevara chechalarimizga, Islom doyingiz, Guljahon chechalarimizga hamda Akmal akalarimizga ham ta'zim bilan bergin bir salom. Doylarga to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu to'ylarni boshida bosh bo'layotgan doylarga jiyanlarning to'ylari muborak bo'lsin. Salomat bo'linglar. Katta rahmat. Salomat bo'lasiz. Kelin salomlarimiz davom etadi. Yangilar charchamadinglarmi? Hali men yarmiga ham bormadim hali. Bir 15 baroqlar bor xudo xolasa. Sizlarga Allohdan sabr toqat tilaymiz-da. Salomat bo'lasiz. Katta rahmat. Akanglarni siyla kelin, hurmat et, xususan bo'l dasturxon yoz, izzat et. Mehmon bo'lib kelsa izzat ikrom bilan xizmat et. Bo'lalaringiz Olimboy Muhabbat Mansur Dildora xonlarga, Bahodir Gulomdon Muzik Nigora xonlarga, Valijon Shirin Nodir Dilnoza xonlarga, Ozodbek Nodira Surayyo Sanobarlarga, Roziya Bekzodlarga, Jamshid akangiz Iroda opalarimizga, Shahzod Firuza Hamid Gulnurbek Gulnura xonlarga, Bekzod akalarimizga ham ta'zim bilan bergin bir salom. Salomat bo'lasiz. Bo'lalaringga to'ylar muborak bo'lsin. Meni yonimda turasanmi, singlim? Meni yonimda tura qolki. Tilaklaring peshonangda oy bo'lsin, qadding alif qalam qoshing yoy bo'lsin, tushgan xonadoning o'g'il qizga boy bo'lsin. Bo'la Jezda opalarimiz, Samad Firuza Ergash Nargiza xonlarga, Mavlon Ra'no Aziz Barno xonlarga, Sherzod Sevara Sardol Dilafruzlarga, Rahat akangiz Shahnoza opalarimizga, Diyor akangiz Mavluda opalarimizga, Ozoda Ziyoda Husnida Diyona xonlarga ham ta'zim bilan bergin bir salom. Bo'lalariga, opa jezalariga to'ylar muborak bo'lsin. Ana endi mana shu yerda yugurib yurgan uka singillaringizga talgan kelin salomlarimizni boshlaymiz. Xursandchilik bilan o'tgan to'yingiz o'zingizga o'xshasin, o'g'il qizingiz ularni ham xursand qilay desangiz, uka singillaringiz Doniyor Abdulhakim Ilhom Eldorbeklarga, Samirbek Aminjon Ibrohimlarga, Robiya Aziza Umida Iroda Nasiba xonlarga, Nafisa Sevinjoy Charosxon Dilnura xonlarga, Hilola hamda Aysulu xonlarga ham ta'zim bilan bergin bir salom. Salomat bo'lasiz. Uka singillarni ham mana shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga yetkazsin ilohim. Sarbolarning zo'rini aka opalaring kiysin, so'zlariga qandu asal kelinim deya suysin. Ko'rimlikka bugun to'yingizda ayting, qaysi bir akangiz opangiz o'ynab bersin. Qaynota qaynonamizni qurbi qurdoshlari Abduqodir otamiz Saida opalarimizga, Shuhrat akamiz Zulxumor opalarimizga, Shavkat akamiz Ra'no opalarimizga, Zuvaddin akamiz Muqaddas opalarimizga, Rajabboy akamiz Erkinoy opalarimizga, Shuhrat akamiz Arzugul opalarimizga, Ravshan akamiz Nasiba opalarimiz, Shirin Zuhra opalarimiz, Gulbahor opalarimizga, shuningdek mana shu kelin salomda ismi chiqmay qoladi-yu degan
qurbi qurdoshlari, jamiki do'stlariga ta'zim bilan bergin bir salom. Salomat bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Katta rahmat. To'yga sababchidir ikki dil rozi, baland jangrayversin muhabbat sozi. O'z ishining hurmatlisi ustozi. Bugun Qoraqalpog'iston Respublikasida, butun O'zbekiston Respublikasida tugallanmas, takrorlanmasdan yaratgan shedevr Nukus jamoasiga ta'zim bilan bergin bir salom. Salomat bo'lasiz. Shedevr jamoasiga kelinlar muborak bo'lsin. Kelin yaxshilikni aylayver odat. Sevli kelding, epli ham bo'l alomat. Topgaysan mana shu uydan iqbol saodat. O'z jo'jalari bilan ma'lum va mashhur shedevr Xo'jayli jamoasiga ta'zim bilan bergin bir salom. Salomat bo'lasiz. Shedevr Nukus Xo'jayli jamoalariga to'ylar muborak bo'lsin. Ana endi qo'shnilarga yetadigan kelin salomlarga o'tyapmiz. Katta rahmat, salomat bo'ling. To'y xabarini to'rt tarafga taratgan, mehmonlarning yo'llarini qaratgan, birgalashib quvonmoqqa yarashgan, bugun seni to'yingda yelib yugurib xizmatda bo'layotgan qo'shni akalarimiz, opalarimiz, Turg'an opamiz, Abadan opalarimizga, Sog'ila opamiz, Qalligul opalarimizga, Turg'an opamiz, Jumagul opalarimizga, Safarboy akangiz, Ro'za opalarimizga, Zeba opalarimiz, Abad akamiz, Shargul opalarimizga, Ikrom akamiz, Komila opalarimizga, Erkaboy akangiz, Qurbonay opalarimizga, Mahmud akangiz, Zulfiya opalarimizga, Jumaboy akangiz, Klara opalarimizga, O'razboy akangiz, Qalish momolarimizga, Vali, Soliya, Farhod, Rimaxonlarga, Sarsenboy akangiz, Rayhon opalarimizga, Jumaboy akamiz, Gulzira opalarimizga, jamiki qo'shni akalarimiz, opalarimizga ta'zim bilan bergin bir salom. Salomat bo'lasiz. Kuyovni oker bormi? Kuyovni do'stlari bormi? Sizlarga atalgan kelin salomlarimizni boshlayapmiz. G'ayrat qilib qo'lga berib qo'lini keltiribdi to'yonaning mo'lini. Kesib o'tma mard akanglar, opanglar yo'lini. Kuyov yigitimizning jamiki do'stlari Mahmudjon, Sardorbek, Azizbeklarga, Islombek, Sardorbek, Asadbeklarga, Jallombek, Jamshidbek, Sardorbeklarga, Davlat akamiz, Murad akangiz, Shahboz akalarimizga ham ta'zim bilan bergin bir salom. Salomat bo'lasiz. Kuyovni okerlarga to'ylar muborak bo'lsin. Bo'ydoqlarning safi kamaygandan kamayib, ana endi qurbi qurdosh qatnashib yurishlik nasib ro'z aylasin. Adashmasam qomadi-yu u. Oxirgisi emasmi o'zi? Bitta ikkita bor ha. Shu bitta ikkitasi tezroq uylansin. Ayniqsa 2026 ga o'tib ketib qolmasin. Salomat bo'lasiz. Hafta oldin to'y xabarini bilibdi. Qo'ngandan yuguribdi, yelibdi. Ko'z oydin deb baxting tilab kelibdi. Kuyov yigitimizning do'stlariga yana bir bora juftdan bergin bir salom. Salomat bo'lasiz. Katta rahmat. Bir odamga salom qolib ketdi, kimga qolib ketdi? Ramazonga qolib ketdimi? Demak, kuyov yigitimizga atalgan kelin salomlarimizni boshlayapmiz. Tingla kelin chimildiqqa nazm qilib, ko'nglim to'q deb hurmatingni azm qilib. Har salomda chin ko'ngildan ta'zim qilib, bugundan e'tiboran sevgan yoringiz, turmush o'rtog'ingiz bo'layotgan kuyov yigitimiz Ramazonbekka ham ta'zim bilan bergin bir salom. Ko'z tegmasin, Ramazondan boshlasak bo'ladigan-a. Kelin salomni kuyov yigitdan boshlash kerak ekanda, yangilari shunda bir boshqacha mehr-oqibat bilan egilishar ekan. Salomat bo'lasiz. Salomat bo'ling. Kuyov yigit sizga mana shu umr yo'ldoshingiz muborak bo'lsin. Yashanglar baxtli, shunday baxtli zamonda baxtli bo'lib davron so'ring davronda.
Bugun to'yda o'ynab berar lasgi omon omonga. Ushbu kelin salomda meni ismim chiqmay qoldi deb boshlovchidan xafa bo'layotgan, mana shu boshlovchini sudga berib yuboraman deyotgan, ismi chiqmay qolgan akalaring, opalaringga, doylaring, xolalaring, ammalaring, jezdalaring, bo'lalaring, ukalaring, singillaring, beshikdagi qo'rsoqdagi, qundoqdagi barcha-barchalariga ta'zim bilan bergin bir salom. Ey salomat bo'lasiz. Mana aziz mehmonlar, qavm qarindoshlarimizga tanigan salomlarimiz, Amitovlar sulolasiga tanigan kelin salomlarimiz shu bilan o'z yakuniga yetdi. Kelin salomda kimnidir ismi chiqmay qolmadimi? O'pkagina yo'qmi? Salomat bo'lasiz. Mana shu yerda bir yosh ulug' hoji otalarimiz bo'lsa, iltimos qilardik, kelin qizimizga bir oq fotiha berib qo'ysinlar. Hoji momolarimiz bo'lsa ham bo'laveradi. Bormi? Hoji otalarimiz. Qozog'istondan kelgan Murundiq otamiz, kelsinlar marhamat. Mahmud akamizni Murundiq otalari Qozog'istondan tashrif buyurgan Murundiq otalari kelin qizimiz, nevara qizimizga oq fotiha berib qo'yadilar. Keling marhamat, keling. Marhamat. Men qozog'cha aytsam tushunasizmi? Bir pacha ber. Yo'q, pacha berib qozog'chaga tushunasizmi deydi. Түсінемін, айта берем. Al Xudoyim қолдасын, аталарың қолдасын. Қолдағанның белгісі қайыр болпасыңа бақыт пен дәулет орнасын. Бақыт қонып басыңа бірдей өсін мал басың. Есібек артып күн сайын өзегің ешбір қалмасын. Жаратқан жапар жар болып, пендеге күнемін салмасын. Құдайым өмірің жайлы болғай, дәулетің сайлы болғай. Қауіптен ел жұртым аман болып, етегіне шүпірлеген бала еңгей. Құдайым саған көп қылып бала бергей, балдарың батырда білікті болғай. Құдайым сендерге көп қылып қыз бергей, қыздарың ақылды да көрікті болғай. Құдайым көлікті сендер жүрісті болғай, мал бақсыңдар өрісті болғай. Абырой мен атағың биік болып, топ ішінде сыйларың болғай. Аузы өшілектерің мықты болып, жаман жолдан тиын болғай. Бастарында сыңғырлаған үйлерің болғай. Қиналмай қонақ күтер күйлерің болғай. Осы айтқаным қабыл барлы уақытта бақыттың назарында, Алланың назарында, Құдай адамнан не тілеген тілегің болса тілегіңді беріп, қатарыңызды алды болып, екі жаққа адал қызметтерін беріп, бақытты болғайсыздар. Жас өркен атамызға үлкен рахметтерімізді айтамыз. Алла Тағала даргайында қылған ниеттеріңіз, тілектеріңіз қабыл болғай дейміз. Және де аталарымыз, мархамат. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian sekolah lokal kemudian sekolah di universitas Ujian Sebagai sejumlah saya sejumlah juga lokal ini lah ada sekolah lokal yang sama sekolah kecil tidak. Olsun özlerine köbeşin. Cümleyi sayalı, cümleyi meyveli olsun gayet. Yendeki yılları 50 toylarına kelmek nasip edemesin. Halayıkta durayım. Sağ olun, tamam. Şu tileklerine koşulup atalarımızın, bırakılarımızın, Sizlerden koşularımız gayet şu tileklerine Allah kabul etken, selam olsun. Ben sözlü bile anamızda yerine istendim. Balanın vakti boğay, Süleyman'ın kızının vaktini vergeysen, Balıkçının kızının vaktini vergeysen, Süleyman'ın kızının vaktini vergeysen, Ungayı ötseyi bir yerle toy olsa kelepçir, elle toy deyip aktıkları, çoğlukları görüp oturmak nasip etken, yaşımızı vergey, yolumuzu vergey, ışkalım ol boğay, baktı sadesi boğay. Gelin, mama. Assalamu alaikum aziz mehmonlar. Bugün bizim hocalık yılatımızda akam dayımızın Xudayımın balası Mahmudcan'ın balasının toyu kutlu olsun. Mutkalların ruhları şart boğay. Akamın, mamamın, azamatçılıklarımız Farhat'ın, Orazbay'ın, Bahtiyar'ın ruhları şart çatkan cayları caktı, imanları hamrayı boğay. Yeniden kalan yaklaşı, ul kızlarına, aklı çavuklarına tilektaş boğay. Kemattan kendisi kalemi, kutlu kalem boğay. Koşkanlarımızdan koşa karıp, baklı, devletli bulup, onu bu ise Çiçek'nin adında Mahmut'un
yerlerde bir menman degan semyalarning biri bo'lib yetishgan. Baxtli bo'ling, baxt tilayman. Assalomu alaykum davra qatnashchilarim. Mahmud, Namina, kelinlarim qutlug' bo'lg'ay. Ata sizga aql kelinlar qutlug' bo'lsin, xizmatlari buyursin. Xudoyim shukurlarimdan qo'sha qartayib, butunday shayoli, tizimday mevali bo'lg'ay. Baxt tilayman shu yoshga, baxtli bo'lsin. Ustaga qadrlarimiz qutlug' bo'lsin. Doim apamlarning omon bo'lasiz, bolalarimiz sog' bo'lay, omon bo'lay. Shu yillarimizni kelsa, yaxshi kunga to'yga kelmak nasib etgan hammalar. Boshqa aytadigan chiqdim, quvonganman. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Ata ahmoq keliniz qutlug' bo'lsin, umri yaxshi uzoq bo'lsin. Bolalarimizning oldida baxtli, saodatli hayot kechirgan Xudoyim. Murat aka sizga ham qutlug' bo'lsin. Xizmatlari buyursin Xudoyim. Ukajon sizga ham qutlug' bo'lsin. Kelin bilan Xudoyim sizlar bolalarimning hayotini ko'ring. Baxtli, saodatli hayot kechirib o'tirasizlar. Axloq sog'liq suyib o'tirasizlar. Sizga sizga ham qutlug' bo'lsin. Xudoyim sizlarning qiziqlarini ko'rib nasib etsin. Hammamizga qutlug' bo'lsin. Hammamizni shunday yaxshi kunlarga yetiramiz. Katta rahmat yosh ulug'larimizni qilgan niyatlari, tilaklari Allohning dargohida qabul bo'lsin. Alloh taolo mana shu otalarimizga farzandi baxtli va kamonni ikki hissa qilib bersin ilohim. Yosh ulug'larimizga o'z tashakkurimizni izhor qilamiz. Sari faollar muborak bo'lsin. Marhamat, yosh ulug'larimiz o'z o'rnlarini egallashlari mumkin. Biz esa kelin qizimiz hamda yangijonlarimizga ruxsat beramiz. Marhamat, kechki basimga tayyorgarlik ko'rishlari mumkin bo'ladi. Kelinlar nasib ro'z aylashini farzandingizni uylantirib, qizingizni chiqarishingizni yaratgandan so'rab qolamiz. Barchangizga mana shunday yaxshi kunlar, to'ylar muborak bo'lsin. Ajoyib Avatağımız şarkılamız sarılardan tavsanlardan Avatağımız şarkılamız sarılardan tavsanlardan Salavatlar var macayda. Ali ağamız, salonlarına inşallah.
Hali yapamız, hali yapamız, sanatlarından marhamat. Hali yapamız, sanatlarından hali yapma yaşamız. She
Qozog'istondan kelib o'tirgan qonaqlarning hurmatli Murundiq atalari bilan Qozog'chasiga iyligimiz bor. Qozog'istondan kelib o'tirgan qonaqlarning hurmatli Almatıdan Dilşat'ın atından devam et kalamız var. Almatıdan Dilşat'ın atından Arızın ezgileri.